Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Bo'g'oz ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani devotekisni oldiga yetib keldik. Ya'ni Umidjon akamizning xonadonlariga. Umidjon akamizni bilasizlar, doimo sifati zo'r, kashdan, hisor bo'g'oz sog'liqlarda olib keladilar-da, bozorga qaraganda, elga qaraganda 1-2 so'm arzonroq beradilar hamda har kuni deyarli yangi partiyani yangilaydilar. Umidjon akamizni o'zlari bu safar ham yangi bo'g'ozlarda olib keldilar. Bu qo'ylarimiz qayerli qo'ylari. Narxi necha pul? Hammasini video davomida sizlarga bir yoritib berishga harakat qilamiz. Bitta like bossasizlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Bo'lmasam biz video so'mkalarimizni boshladik. Umidjon xormi? Assalomu alaykum, charchab yuribsizlarmi aka? Rahmat, charchab qolmayapsizmi? Ha, sekin aka. Tanajoningiz sog'mi? Sekin yuribmiz-ku. Ha, bo'lar ekan-a, men yangi partiyalarni olib keldingizmi? Yangi partiya bu endi 15 tali tugadi. Aha, bu endi 14 ta soni buni. 14 ta. 14 ta. Bular nechinchi qoringa bo'g'oz bular? Bular ikkinchi, birinchi qoringa bo'g'oz bular. Yetinchi, birinchi qoringa bo'g'oz. Qo'ylar remonti ham bo'lgan yo'q hali, mana aka yosh. Qardozi bo'lgan yo'q. Qardozi bo'lgan emas. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchi qoringa bo'g'oz bo'lsak. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Kechir. Ana ikkinchisi. Endi asosiysi narxida bo'lyapti Umidjon. 2 tish ekan bu. 2 tish. 2 tish. Birinchi qoringa bo'g'oz ekan bu. Mana mana bunisi ham 2 tish bo'lishi kerak. Tumshuqdan yosh ketib yuribdi-ya, yosh ekan 2 tish. 2 tish. Mana shunaqa aka qo'ylar. Yoshlari bir xilda shunaqa. 3 yashar, 4 yashar, 2 yashar. Holatlari, simjunlari bor ekan buni ichida. Tiniq-tiniq. Kechish ana. Bir qator bular bo'yini o'lchaylik endi Umidjon. Bo'y bastini, uzunligini, narxini kelishaylik ekan. Bo'ldi bo'ldi. Asosiysi narxini arzon qilib bersangiz bo'ldi. Narxi. Xo'p, endi qo'zini ham chiqarishyapti. 2400 ming, 2300 ming qilib chiqarishyapti. Ko'rib turibman. Bularni xo'p, kelishtirib beraman arzon qilib. Mana mana qo'ylar ko'ryapsiz. Bo'y bastini o'lchaylikmasam Umidjon. Bo'ldi, kecha ishlab turchi. Ishlab tur. Aka, bemalol obunachilarimiz o'ylamay telefon qilishyapti. Narxini arzon berayotgani uchun tez-tez aborot qilyapman. Bemalol telefon qilishyapti. Bitta olishadimi, ikkita olishadimi, 10 ta olishadimi telefon qilishyapti. Aka, kelishtirib beraman. Xudo xolasa. O'zbekiston bo'yicha yetkazibmi? O'zbekiston bo'yicha yetkazib beraman. Bu tomonni otib ko'rsataylik. Mana. O'lchanyapti bu tomoni 90 santimetr. Endi bo'yini ham o'lchaymiz. Bo'yini o'lchab qo'yaylik. Mana aka. Bo'yi ham 90 deylik. 90. Bo'yi ham 90. Qo'yib yuboraman. Endi buni mana mana bunday o'lchaylikmi? Ikkinchi o'rta. Ushlab tur. Xo'p, pardozi ham bo'lgan yo'q qo'yiladi. Mana. Buni ham 90 deylik. 83 ekan. Buni bo'yi 83 ekan. Aha. Buni yosh 2 yashar edi lekin. Qo'yib yuboraman buni. Asosiy ichida yosh ekanda bular, ha? Ha, ichida bitta egizaychisi bor degansa, endi men egizaychi demayman-u, lekin mana. Mashina egizaychi degan. Ey, mana. Qonnilarni qarang. Mashinasini egizaychi degan-a? Mashinasini garantiya egizaychi deb berdi. Lekin men egizaychi demayman. Uzuk qildirganim yo'q, lekin qo'ydi. Bo'g'ozligi lekin garantiya bor-a? Ha, bo'g'ozligi garantiya. Mana, mana bu ham aka. Uzuk qonnini qarang. Bo'g'ozligi 100% garantiyami hammasini? Ha, bo'g'ozi garantiya, aka, qo'chqoq yuribdi bular ichida. Mana aka. Tek-tek, ushlab tur. Mana aka, mana shu yelini solib qo'ygan. Mana ko'rsataymi qayta yelini? Buni oldi qachon tug'adi, keti qachon tug'adi, Umidjon? Mana aka, mana shu. Xo'p, cheti aka 2 oy karamay tug'ib oladi. Oldi aka 1 oyga borib-bormay tug'adi. Mana mana shu qo'ylar 1 oyga. Fevralning oxirida hammasi tug'ib bo'lar ekan-da, masalan. Bo'ladi, xudo xolasi tug'ib bo'ladi. Fevralning boshiga, yanvarning oxiriga. Ha. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi Umidjon, bularni asosiysi aytgandek o'sha narxida bo'ladi. Obunachilarimiz qiziqadigan joyi narxida. Qo'zi narxida ham arzon beraman dedingiz. Endi qo'zi narxidan arzon bermasangiz bo'lmaydi. Xo'p, optimini olganga Farhodaga bo'laydigan qilib aytaman. Aha. 2 million 100 mingdan beraman. Bo'laydigan 2 million 100. 2 million 100 mingdan beraman. Hammasi bir joyga ketsa. Hammasi 14 ta soni. Bular birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa. Ha, shunaqa aka, yosh otasi uchinchi qoringa aka, 5 yashar. Xo'p, bularni endi, hop, ichidan tanlab olamiz deysiz, lekin 1-2 ming qo'shilib qoladi. Aha.
O sizi cidden bir üçte, tütte telle verinse 2 milyon telle veremem. 2 milyon somdan telle veremem. Tütte sen telle veremem. Kaç sıfırın telle veremem? Mesela üçte kaçın bir acilatı içmez, törü onu veremem deyin ki. O zaman başta havası bırakılayken. Kaç kaç. Bir şey ben maşarısını veremem de acilatı. Hop. Bana. Bir tanesi ben onu veremem. Aha. Bir tanesi ben şimdi veremem. Kondunu karayım mı? 2 milyon som. Bana. Kondunu iki üçü bir yerine sopayı hemen. 2 milyon som. 2 milyon som. Bitti mi şey? Bitti mi bu? Bana. Aha. Kondunu karay. İkincisi maşı. Aha. Tehki. Maşı içinden yana iki telle veremem. Ki. Ozu koyuluyor ki. Bana bana aynı aynı. Bana. Bana. Uttadı. Aha bana şu uttadı. Aşırısı. O oldu yotip etken. Bana şey ki yonma yon buldu bana. Aha. Hiç uyuyam bana yonma yon buldu. Aşırı 2 milyon telle veremem. Tötte çıkar veremem. Lekin mani qo'yla olamiz desa 1-2 ming qo'shilib qoladi farqotaga. Kattalarni olasiz. Mana mashinalarni olasiz desa 1-2 ming qo'shilib qoladi. Donaga. Lekin optimal olgan 2 million 100 dan qilib berasiz. Optimal olgan 2 million 100 dan qilib beraman. Yemasa, ichmasa 10 kun garantiya. 10 kun garantiyasi bor. Dastavkalarichi, mujon dastavkalar qanday qilyapsiz? Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha. Nechta olish kerak Toshkentgacha? Eng kami 4ta yo 5ta olish kerak. 4ta 5ta olganga qilib berasiz. Bo'lmasam Umidjon bunday qilsak-chi, bitta olganga ham dastavka qilib beraylik. Qaysi yo'nalishda? Masalan, mash qo'yni oldim deydi. Siz o'sha qo'yni olib ajratib qo'yasiz, baldag'ini, masalan, baldag'i bor-ku nomeri. Nomerini ko'rsatasiz. Toshkentga masalan 5ta akamiz olsa bittada, hammasini qo'yini bitta qilib chiqarib yuborishga. Bo'ldi, aka, chiqarib yuboraman. O'shda qilsa bo'laveradimi? O'sha qilsa bo'laveradi. Masalan, bugun olsa bugun yetib bormaydi-ku, 3 kun, 4 kunning ichida bitta qilib chiqarib yuboraveradi. Toshkentga 3ta qo'y sotdim. Aha. Xo'p, undan oldingi pardan 2 yashalikdan 3ta berdim. Nomerlarni hamma yo'g'ini nima qilib chiqarib yubordim akaga, kelishdi endi. 3tasini 2.5 million so'mdan berdim. Uylar yetkizib, chiroyli qilib yetkizib berdim. Keyin Samarqandga ham aka kelishilgan holatda qildik dastavkani. Aha. 5 dona qo'y olib, kelishilgan holatda chiqarib yubordim uni ham. Ha. Lekin vodiy bo'ylab Anjonga 2ta, bitta egizak, bitta mash bo'g'ozlardan berdim. Ashna qilib ularni lekin men qilib berdim. Mash Anjonga, Namanganga men qilib berdim. Vodiy bo'ylab bemalol Toshkentga telefon qilishaversin, men qilib beraman. Gap yo'q. Demak, rozi-rizolik bilan ishlab ham qilib beraman. Ko'ngil olishga harakat qilyapsiz. Endi qo'zlarni ham 2 million 400 ming so'm chiqarishyapti, endi bizda sonidan qoladi. 50 100 mingdan qolsa tarsiz uramiz aka. Gap yo'q. Kelishtirib beraman, xudo xolasa olgan odam baraka topadigan qo'ylar. Demak, buni olishadigan bo'lsa qo'zi narxidan arzon olishadi. 2-3 oy boqsa bitta qo'y 2ta qo'y. Ha, bitta qo'ylar 2ta bo'ladi. O'sha qo'chqorni xudo xolasa o'zi tug'ib beradi inshaalloh. Mana aka, yelalarni qarang, o'zi bilinib qolganim. Keldim. Mana mash qo'y 2ta tug'ib bersa, xudo xolasa. Baxtlar xudo xolasa. Mana yelalarni qarang, bilinib qolgan naqd. Bo'g'oz. Bo'g'oz oldi. Tog'ashini oldinimda yuraveringlar, yaylov bo'lib joyga yuraversin. Holatlari ham ko'rinadi mana. Qiziqqan ishqibozlar, do'stlar, bemalol kelasam qaranglar simjunlarini. Maza qilib boqadigan yiltirlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex istiqbolida kelasizlarda Umidjonning xonadonlari qaysi desalaringiz, Umidjonda o'zlarining xonadonlarini ko'rsatib beradilar. Doimo qo'ralarda qo'y bo'ladi. Bemalol kelib olsalaringiz bo'laveradi. O'tgan partiyamizdan uni bitta katta qopdi xolos-da. Aha. O'sha qopdan bitta ko'rsatib beraylik-da Umidjon. 2 kishimi-da, shu Umidjon? U 4 kishi deb aka. 4 kishi-da bu. Mana shu bolali-yu. Ashu ikki bo'g'oz qoldi. Qolganini sotib oldim. Egizagini bo'g'ozda sotib oldim. Mana juda ham kattada, buni narxi necha pul deydik? O'zi 3.5 million deyladimi? Ha, buni 3.5 milliondan beraman dedim. Aha. To'rovini ham bitta olganga. Lekin o'zini olganga 3.5 million senga bera olmayman. Bermaysa buni o'zini juda katta qo'chqor. O'zi bu qo'y, bo'g'oz soliq. Bo'g'oz yana ham mo'p oldim. Qo'zlari ham janavorlar telefon qilishyapti endi. Bularga telefon qilishyapti, bularni ham yo'llab qo'yib yuboraman. Kelishtirdim. Ha, mashinalarni olganga bularni ham optimiga arzon beraman. Gap yo'q. Do'stlar, mana nomeradan bo'g'oz soliq so'raganlar uchun gigantlaridan bemalol telefon qilib yuborasizlar Umidjonga. Umidjon, bozorlaringiz bersin. Bo'ldi, bo'ldi aka. Sog' bo'linglar.